Savol: Zakot kimlarga beriladi va uning nisobi qancha? Men musofirman. Pochcham menga zakot berishi mumkinmi? Yaxshi, pochcha zakot bersa bo'ladi sizga. Olavering berganini. Xo'p. Endi xo'p, kimlarga bo'ladi degani, albatta bu katta narsa. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 8 toifa kishilar zakotga haqdor ekanliklarini aytilgan. Miskinlar, faqirlar, qarzdorlar, xo'p, ibn as-sabillar, muallafatul qulublar fi sabilillah deb ketaveradi. Endi bizda hozirgi kunda ko'proq shu miskin faqirlar uchraydi. Shularga demak zakot beriladi. Ularni mana kitoblarda yaxshilab yozilgan shartlari bor, boshqalari bor.